biz qachon yaxshi yashaymiz? Sizlarda sizlardan men qaysi biriga uzr turib gapiraman deb uzr jonim. Qachongacha? Qaysi biriga yetkazamiz biz? Qaysi biriga yetkazay? Har kuni kelar, ayapul bering. Ayapul bering. Onisi keladi, bunisi keladi, onisi keladi, bunisi. Nima qilasizlar? Nima qilasizlar shuncha pulni? Nimalar deyapsan o'zingdan o'zing betofoq avsar turqinga bir qarasang-chi. Menga qarang. O'zi siz nechta bolangiz bor? 7 ta. Buni ortsanga nima kerak 7? 7 ta? Tug'ishdan boshqa yana nima ish qilgansiz? Nima? Nima deydi? Voy notavon! Yaxshi! Bir shunga kalla. Tug'isham bu. Katta ish. Kim bo'ladi kim? Bilib turib yangalar kim bo'ladi kim?